Boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamadingiz siz? Assalomu alaykum. Bugun 24-may 2026-yil Jizzax Chorva bozoridan, Moshin bozoridan boshlaydi. Akalar o'zlari yerdan o'tib, yoqqa o'tib, adashib qolyaptilar. Qaranglar, xudo xolasa bugun 24-may. Siz so'ralgan narsadan chiqarib berishga harakat qilamiz. Kobalt ko'proq so'rayapti akalar. Hozir mana shu akam o'zichon kobaltdan ko'rsat deyishdi. Xudo xolasa akalar ko'rsatamiz. O'tgan safar katta mashinani 2 safardan beri ko'rsatmadik. Jigulidan ko'rsatmadik. Jiguli durust zo'ri bo'lsa ko'rsatamiz. Bo'lmasa yo'q, chunki uni puliga Nexia beradi, to'g'risida o'g'il bola gap. Mana xudo xolasa Afrosiyobimiz ham o'tdi. Nasib beg'ini sizlarga ko'rsatishda davom etamiz. O'sha gap like gumbar qasriq bazalarning xudo xolasa biz boshlaymiz, davom etamiz. 119.982 ta ko'rdim podpisчикimizda. Qizig'ini aytayim. Bugun 24 bo'lsa 5 kundan keyin tug'ilgan kunim. 29-may xudo xolasa tug'ilgan kunim bo'ladi akalar. Nasib bo'lsa qadrga qilarsizlar, 120 ming bo'lib qolar biz. Sotdingizmi akam? Assalomu alaykum. Olindi, sotildi. Assalomu alaykum. Qaytyapsizlarmi? Nech puldan? Yili nechi? 5. Kraska? Narx qancha? Faqat oldi kapotdan. Narx qancha? Qancha? Voy dod. 2005. Aka qimmat-ku. Barakasini bersin. Biz hech narsa deyolmaymiz. Jizzax bozori shunaqa qimmat. Xudo xolasa davom etamiz. Ketdik. Yuk ortar mashinalar qatoriga kiyamiz akalar. Qaranglar, bitta gazel ko'rdim. 53 zilam bor. Bu yerda yana bitta, yangicha 53 ham bor. 3 ta gazel bor. Isuzu so'raganlarga bitta Isuzu. Isuzular bilmayman, sezonga chiqib ketganmi? Isuzular ham ish ko'payib ketdi, xudo xolasa. Sizga 2009 Isuzuni ko'rsatib o'tamiz o'zimizni Jizzax shahardagi. Qaranglar, o'tgan bozor kelolmadik, xabarlarim bor. Ya'ni yengil mashinalardan video ko'ramiz. Bu safar katta mashinadan обязательно birinchi video ko'ryapmiz. Nasib bo'lsa, o'sha gap bitta talashani bo'z gumbalasiz qolganini qilaveramiz. 2009. Aka, kraskasi qanday? Yig'ilgani? Uni hamda udar yo'qmi sirashni? Udar yo'q aka, yig'ilgan mashina deblar 2009. Xo'p, ko'zib mana ular kalla taraf tozalamoqchilar. Mana. Sizlarni ko'ring. Kimga qiziq bo'lsa 2009 Isuzu. Balonlari endi loy to'lib qolgan havolalaring bor bizning bozordan. Mana. Hozir egalarining o'zidan assalomu alaykum. Egalarining o'zidan to'liq ma'lumotlarni olamiz. Yana ham kimga qiziq bo'lsa bemalol gaplashib olaversalar ham bo'ladi. Akam adashmaydigan bo'lsam 22 ming dillar narxini. Dollarga so'mga chaqib ko'rsalaring, dollardan hop adashmaydigan bo'lsam 260 million plus minus bo'ladi. Aka, shunda 22 ming dedingiz, 260 million plus minus bo'ladi deysiz-mi ya? Qancha yurdi, nima ishlari bor, nima qilish kerak, nima qilmash kerak, olgan odam nima xarajat qiladi-yu, qilmaydi, nima bo'ladi? Xarajati yo'q. Xarajati yo'q. Bunga ikkita balon qo'yib, o'zimiz qo'yib beramiz. Chataymi? Markazobimiz ichida, arqa balonlar hammasi yangi. 28 kuba, kuzovlarda shu, ramlada umuman yo'q. Nechta gaz balon? 6 ta 100 talik. Probeg qancha bo'ldi? Probeg aka 6 kuruk, o'sha 6 kuruk bo'ldi, 600 mingdan o'tdi akalar. Narxi o'sha gap. Tipa shtorkali ekan akalar. Tipa shtorka. 22 ming kami bor kelishgan joy bor. O'sha 260 million kam bor. Ishga qolagan joyingiz ozroq kutish. Necha oygacha? Gaplashamiz aka. Qo'yimiz qo'yamiz. Beradigan puliga qarab, misol uchun muddatini sal plus minus o'ynasa bo'ladi. Ana dilga yaqin odam bilan o'tirib bir piyola choy ustida, uyda choy berish bepul. Mazil qildi. Ravalliq. Jizzax shahar Ravalliq mahallasi akalar, ana otang xotira bo'lgan to'g'risini kirib ketasizlarga nasib bo'lsa. Qaranglar, bunaqa gap. Kelasiz, aka bilan uylardami, ko'chadami farqi qayerda o'tirsam, o'tirib ustida, mashina ustida savdoni qilasizlar. 260 million, ya'ni o'tib berayotgan joyi bor, kelishtirib berayotgan joyi bor. Muddatini, ya'ni bo'lib to'lashga ham gaplashsalaring bo'ladi, faqat egasini o'zi bilan, egasini rozichiligini olib, muddatingizga qarab gaplashsangiz bo'laveradi. Telefon nomeringiz 88 127 34 akaga aloqa qilasiz. Qancha qildi o'zi? 3 kunda nasiya. Nasiya kerak emas, faqat naqd ekan. Endi hozir nasiya ham naqddan qiyin masala-da. 2000 nechi dedingiz? 96-yil gazel bor, gazel so'raganlarga boshladik nasib bo'lsa. Aka, nima? Sotka, plitka 24 10 motor. Ram butunmi? Ram butun. Zadniy mos, motor, korobka, ходовой. Hamma joyi zakon. Hamma joyi zo'r. Hozir oladigan odam xarajat qilmaydimi nasib? Xarajati yo'q. Mana sizga orqa tarafi. Gazel so'raganlarga gazellardan davom etamiz. Qaranglar. Ustida mana shtorkali. Nimada gaz plus benzinda yuraveradi? Gazda ham benzinda ham yuradi mashinamiz. Pulini bersa Rossiyaga ham ketaveradimi? Bexarajat. O'sha gazi bilan mo'yini vaqtida solib tursa benzinni narx 80 million dedingiz.
Kelishtirib Kami bor, kelishayotgan joyi bor. Yana ham kelishtiraylik. 70 dan o'tsa beraman. Unaqa qilmang, hozir olayotgan odam sal yengilroq olsam deydi-da. Voy endi Men ham xizmat qildi, ishladi bu ham. o'zi yaqin oxirib qildi. Nima ya? Generalni deydi. O'shanda sotmadingizmi? Gen tugashdan oldin. Bitimga afon qilib sotamanmi? Ahvolim ham 7 million. Ha, yetdim. Qancha qildi tanish bilish ko'cha. Bermaganingiz, uka, shunchaga bermadim. 70 ga bermadim, 70 dan o'shirsang beraman. Voydo, yana u ham ahvolim qilish kerak. Yo'q, generalni beraman. Gen beriladi. O'zingiz nomingizni qaranglar. Ahvolim qilishdan shart emas, gen beriladi, muammosi yo'q. Akam 70 qilibdi, endi bermabdilar. O'zlari nomida ekan, qaranglar bir gap. Hop, qo'ying. Qasiqmi? Telefon qilib gaplashing, savdo o'rganasizlar. Bo'ladimi? Iloji yo'q akalar. Aka nomer shumi? Ha, shu nomerga aloqa chiqarsizlar. Tamom. Xo'sh, sotgan motor, Forage, garaj akalarimi, xudo xolasa, Gazela, otaxonniki desam bilan. O'zingiz ko'rsataveraymi? Uyalmaymiz-ku, namasdan yuramiz, to'g'rimi? Ha, yashang mana, bor ekansiz. Yilini ayting, ma'lumotlarni ayting o'zingiz. 2001-yil. Yashang. Ma hamma joyi yaxshi qilingan mashina. Hujublarga gap yo'q, motor ham qilingan. Xarajati yo'q, xudo xolasa. Xarajat yo'q. Chiqar ekan. Parijni Pavichis ko'rslar ishlaydi. Yashang. O'zlari Forage garajidan haydab kelibdilar. Endi Forage garajiga borganlar bu, bormaganlar bu bilmadim. Mana yo'llari, podyomlar rosa lekin. Perevalda. Pereval bu yo'qdi ham salkam. Qarang ham mayda. Motor kecha radiator yangi qo'ydim. Nimani radiatorini UAZ edigan qo'ydim. Hozir olayotgan odam xarajat qilmaydi nasib. Yo'q, qilmaydi. Nima bo'ladi? Gen qiladimi, aformit qiladimi, nimaga iloji bor? Kelishtirib beramiz. Menga ham beraman. Balagi Cobalt. Barter bo'lsa ham gaplashamiz. Demoqchi bo'lgani generalga chiqaradimi? Ha, chiqadi. Bo'ldi. Ram butun dedingiz. Xarajati yo'q. Turavering yerda amakijon. Nabobga radiatorlar qo'yilgan, mana sizga. Bu 5 metrligi bo'ladi akalar, Gazelda. Mana. Propan metan qo'yilgan. Ikkalasida ham yuradi. Voy, yashang, zo'r-ku. Ham propan, ham metanda akalarim. Ana sizga. Bismillah. Bu passajirlardan yig'ilganmi amaki? Yo'q, bu zavodskoy. Zavodskoylik bormi o'zida? Yo'q, qo'yilganmi? Yo'q, zavod. Zavod, xo'p. Ayting narxini. 100 deyapman. 100. Kelishtiramiz. Yashang. Endi ana bu so'raveramiz. Naq puli chiqqan odamda hamma gap. Barterga nima bo'lsin? Cobalt so'radingizmi? Cobalt, boshqa. Yilinichi bo'lsin. Yangiroq bo'lsin. Cobalt yoki Gentra, farqi yo'qmi? Cobalt yoki Gentra akalar barterga imkon bor. Ustini gaplashaverasizlar. Siz berasizmi, ular beradimi? Endi sosteniyasi chiqarib, sharoitga qarab kelishaverasizlar. Naqdga gaplashaylik, nechi pul? Endi qanchaga bermadingiz aka? Yo'q, kecha 100 ga kelishuvdi, bo'ling'irlik yigit. Internetga qo'yganlaringda. Mana o'zi nimaga almashamiz dedik? Cobaltga. Meni pulim yo'q dedim, Cobalt ustiga berishga. Yangi eganda 2024 aka. Adini topmadingizmi qo'ni-qo'shni yo'g'ri birodardan? Yo'q, pul endi birovga qarz so'rab bo'ladi. Buni Cobaltga barter qilaman deganlar ekan, pullar yetmabdi. 24-yil Cobalt ekanda, endi ustini kelishamiz deyishgan. Ana sizga. Ayting nomer, yaqin telefon qilishadi o'zlari. 97lik. 325. Xo'p. 2960. Telefon qilasizlar. O'tib berayotgan, ustida gaplashayotgan joy bor. Aytilgan narxga silayam olmaysizlar. O'rtada kelishuv bo'ladi-ku, baribir. Telefon qilasizlar, xudo xolasa. Salomat bo'linglar. Kelishtirib aytayman, uni yo'lni sotaylik. Olgan odam mazza qilsa arzonga oldim, mana baraka topdim shu odamdan deb bir umr duo qilsin, xudo xolasa. 99 dedingiz. Necha metr bu? 5 20 lik bo'ladimi? 630 deymi bu? Voy, yashang, ram butun. Ana va gazon dramasi yig'ilgan. Voh, yashang. Sotka motor. Yurish-turishdan ishi yo'q. Zadniy mos qanday? Ovoz yo'qmi? Burada chiqmaydi, uncha ham ovozi. Razzatkasi bor. Ana sizga, yashang. 80 million dedingizmi? 80 million so'm so'rayaptilar ekan, akam, yana ham kelishtirib savdo qilayotgan joyi bor dedilar. Mana. Nechta metan? 4 ta metani bor. Diskalar euro diskada mana. Shogird ham sherda, xudo xolasa. Aka, gen desa gen, aformni qilib beramiz. Yashang. Balonlar uyda bormi? Ya o'zim yaxshimi? Men endi loyliga yaxshi ko'rinmay qolyapti. Qarang, ko'zib tozalagan ish bor ekandan bitta ranglab olish kerak ekanda buni. Qancha qildi? Qayerda mashina? Olmashirga. Necha pul qildi? Qo'lin qo'shdi, bari tanish bilish aytgandi. 75 qildi. Voy.
80 so'rayapsiz. Nima bermadi 75? Nasiyasi bo'lmadi. Qanchasindir beraman, qolgan 1 yildan keyin beraman degandir-da. Ha, agar 50gini bersa, qolgan 30ga varantiya beraman. 2 oyga, 3 oyga. Undan ko'ra salgina kelishib turib, 50 ga ozroqini pul qo'shib naqdga olib qo'ysa-da bo'ladi-ku. Kamroq. Yo, unaqa iloji yo'qmi? Kelishamiz, Men bir 62 plus minusga gaplashsak bo'ladi, chama qildiribman. Yo'q. Shtirga qanchaga berasiz? Misol uchun 100% pul shunday tashiyda keyin qilib berasiz. 70 ga beraman. Qiynama. 70 dan kam sotmayman, o'zimni beraman. Hozir mana akalarim yozadi, siz ana Mayli. birimizni xafa bo'lmaylik-ku. Akalarim yozadi, akam meni yuraversan, hali yana meni yursinlar ko'proq deb yozyapkan. O'zingiz ham yozgansiz, balkim o'qigandirsiz. Telefon qilasiz akan o'zga akamiz bilan gaplashasiz. Nomeringiz 95 95 538 538 25 15. 25-15 manzil Jizzax Olmachilik akalar mashinasi bilan aloqaga chiqasizlar. Tamam. 53imiz bor, 91-yil bo'ladi. Bu 53mi, 52simi? 3307. 53 bo'ladi, shunday to'g'rimi? 3307. Bo'ladi, adashmasam aka Samasalmi sana oddiy variantini 93-yil chiqqanlar ham bordan shunaqani. Endi ana basharasi buchoq qo'shib bitam, bilmaydi kim qanday tushunadi. Men endi o'shan bilan adashtiraman postoyanni. Xo'p, 91 dedingiz. 91. Ishi yo'q. Motor, korobka, zadniy motor, razdatka, pazda, endi razdatka bo'lmaydigan unda hamma narsa zo'r. Yashing, ana silindr o'ziniki zavodskoy. Yashing, necha tonnagacha ko'taryapti? 10 tonnagacha ko'tarib bemalol to'kib beradi. Endi undan ergan ozroq risk qiynab ko'rsa bo'ladi, просто kerak emas. Ha, yashang. Aynan. Shag'al-pag'alga borganda o'zim uyimga da borsalar bir 12 tonna ham borsa bo'lsa kerak bemalol deyman-da. O'zim uchun desa, deyman. Endi ana tanish bilish. Ha, ya endi o'zi uchun deyapman-ku. Tanish bilishga borsa uncha ortmaydi baribir, bilaman. Xo'p, mana sizga akalar Samasval varianti kimga qiziq bo'lsa ko'raverasizlar. Aka, qayerdaki? Sirdaryomi? Sirdaryo. Qayerdansiz? Guliston shaharda o'zidan. Yashang, chiqdingizmi kecha Gulistonga bozorga? Ya, anonga bormadingizmi? Ha, ana sizga. Bismillah, ishlarni ko'rsatamiz. Ishlari mana sizga. Mana ular ishlayapti hammasi aka. Yashang zo'r. Sedenlar, amortizator akalar hammasi ishlab turibdi, xudo xolasa. Akajon faqat so'mda aytasiz, biz Jizzax so'mda yaxshi ko'radi-da. Ana dollarni tushunishmaydi ko'plar. 120 million so'm. Kelishtiramiz. Yana ham kelish ekan joyi bor. O'tib bergan joyi bor. Kartochka balonlar akalar. Balonlar yangimi hammasi aka? Hammasi bir xil xudo xolasa. Hammasi nasib bo'lsa bir xil. Aka, tanish, qo'ni qo'shni, bilaman, bozor endi boshlanadi aka. Yo'q, so'rab ketdimi kimdir? So'rayapti. Nima qildi? Qancha qildi? O'zimizda 8,5 ming bermaganmiz. 8,5 ming dollarga o'zlaringda bermagansiz. Shunda qancha bo'ladi 8,5? Shu 92 millionlar bo'lib qoladi-da. 100 milliondan oshadi lekin. Tandan 100 bo'lsa berasiz-da, menimcha. Yo'q, sal bormayman. Endi chama bo'laveradi. Hozir men aytayotganim bular aytadi o'zi. O'zi kallang ishlaymiz, 80 millionga olamiz. Hozirda boshlaydi akalarim. Qarang, bunday qilaylik aka. Ustidagi gaplashamiz. Ha, yili zo'r ekan. 91 ekan, yili zo'r ekan. Qarang bunaqaga. Mabodo 50 million pul do'kajon mana olganda, qolganini misol uchun qanchadir ustida qoladi-ku, misol uchun kelishganlaringdan. Misol uchun 50 millionni beraman yoki 60 millionni beraman deb qolganini shuncha oyda qilib beramasam, uni ham sharoitga qarab gapirsa bo'ladimi? Yo'q. Yo, endi uzoq muddat emas, balkim aka, ha, o'shasini aytyapman-da. Bir eshitib ko'rasiz aka sharoitini. Barterga iloji bormi mabodo? Yo'q, barterga. Iloji bo'lsa naqd bersin, ha? Ana gen desa keyin aformat qiziq emas. Ana xolasa gendan gengacha ham zerikkancha ham keyin beraverasiz. Yashing, barakasi bersin. Telefon qilasizlar, esingizmi? Ayting nomer. 94 585 585 0587 0587 manzil Sirdaryo Gulistonli akalar. Salomat bo'linglar. Motorim o'yibdi. 88-yil akalar motorim o'yadigan 53 sizga topdik. Bu ham Samasal variant. Necha litr yeyapti? Tutyapti marqa. Tutaydi. Qancha ketar ekan? Hisoblab ko'rgansiz baribir. 1 litr, 1,5 litr. Narx qancha ketar? Motoriga qancha ketar ekan? Motorga tayyor motor bor ekan. Buni bersa 3 millionga bitadi. Qo'yib berish, yurg'iz berishgacha. Endi ular usta bilan gaplashaverasiz. Ana sizga. Ya, u motor yaxshimikan axir? Yaxshi debdimi? Garantiyasi bor. Galopkan ko'tarib ko'rasiz aka. Bozadi. Yo, endi siz so'ragansiz. Endi siz o'zingizga nima ravo ko'rsiz, bashirga ham ravo ko'rsangiz, xudo xolasa yaxshi bo'ladi demoqchiman-da. Yaxshi motor. Qarang. 80 necha dedingiz? 88. 88. RAM, zadniy motor, korobka, parok hammasi yaxshimi qolgani? Joylar chotki. Yashang. Hamda yorug'i bor bir tarafda. Qayerda? Uni kattarib ketmayapti, svarka porka qilingan, latka patka qo'yilgan. Kattarib ketmayapti. Yashang. Xo'p, endi o'shanga yarasha avaylab ortyapsizmi yukni? Lekin motori mo'yi ekan, o'sha mazzaq yuradi-da, bosadi-da lekin. Yengili ham, kattasi ham, lekin akalar farillatib bosadi mashinada. Xo'p, Malibu so'raganlar, Malibu ko'rib qoldim, esim o'shib qoldi. Aka, yorug'ini katta emasmidi? Yo'q,
Bo'ldi, tushundim. U tarafda akalar yorug'i bor, oladigan odam kelib ko'rasizlar, bexijolat. Qayerda mashina bu? Qayerda mashina deyman? Jizzax Hamid Olimjon Ravalliq mahallasini mashinasi bo'ladi. Qiziqqanlar aka nomerini qoldiramiz, aloqa chiqib o'zing savdo qilasizlar. Qancha narx aka? 55 million deymiz. 55 million. Qancha qildi? 40 qillaga. Voy dot. Bermadingiz. Salkanni 40. Endi ana kamini xudo to'ldirsin deydik aka. Bandani hech qachon bo'lmagan. Ya, o'sha banda hech qachon to'ymaydi-da, ana bitta gapda hazil aka, shunchaki. 55 million debsiz-ku o'zi, ha? Shunaqa deysiz? Kelib turib, ya aka 55 millionimiz 60 million beraman, yo'q deb ko'rasin. Bir karraga yo'q deysizmi? Ha? Damaydan odam. Odam shuda. Yo'q aka, men 55 million emas, men 50 millionga sotaman deb kelganman. 55 million ham ko'p aytdingiz aka, qo'ying. Mana sizga deb qaytarib berish yo'q. Odamlar ana biz bizda olasizdan olib beraverdik-da, qarang bir gap. Ikkita tentak bor dedi-ki, bitta olarman, bitta sotarman. Bunaqa odam kelib qolish qiyin. Ya aka, bir xillari bo'ladi shunaqa. Endi bitta akam ana undaqa dadasiga podarka qilishi Cobalt olgani kelgan ekan. Bitta aka aytib beryapti. Shunday turdim uka. Shunday kelib oyog'ini ko'rib, oyog'ini ko'rib, kraska. Aka kraska toza 100 so'm javob dedim deydi. Aha, nima narxida u deydi. 11,5 ming deb aytdim dedi. Endi 20 necha ham bo'lgan Cobalt. Bunday qaratdi dedi, ustam bitta ko'rsin aka, bu olaman deb aytdi dedi. Shunday qaradi ustam dedi, ko'rdi dedi, aka nima bo'ladi? Dudi dedi, 300 yutib beraman aka. So'ramadi, o'zim 300 yutib beraman desam bo'ldi aka, oldim deb shunday o'qdi dedi. Bunday turib dedi, boy o'tib beraman desam bo'lar ekan deydi. O'shanga chiqib. Akalar biz mana mavzuga qaytamiz. 65 kambor 55. 55 kambor kelasizlar ustida gaplashasizlar. Ayting nomer. 91 593 0598. Gen aformat qiziq emas beraverlar. Telefon qilasizlar. Jizzax mashina bozoriga chiqsa 86. Shu bo'lib olsa aka. Assalomu alaykum amaki. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Necha yili? 86. 86. Ishi yo'qmi? Yo'q, ish yo'q. Xarajat yo'qmi? Xudo xolasa, chekar o'tay. Xarajat yo'q. Qayerda mashina? Shahar. Zomin shahar. Zo'r. Ular ustidalar o'zi shu ravatli akalarimiz, zominli akalarimiz bo'ladida o'zi presschilar. Yashang. Motor hadovoy korobka ishi yo'qmi? Yo'q, hech Zo'r. Hamma narsasi zo'r, ha? Hamma narsasi zo'r. Ha, sizga balonlari. Kartochka balon so'raganlarga bu bartavoy bo'ladi akalar. O'sha gap Jizzax zominli akalarning mashinasi. Yuk o'rtaman, tirikchilik qilaman deganlar bo'lsa, endi ko'raverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, ya'ni gaplashasizlar. Bu yerda zilimiz ham bor ekan, dilingdan ber. Uni ham egalari rozi bo'lsa, ko'rsatamiz. Bismillah. Ko'ziblarida ozroqgina ishi bor ekan, endi tirikchilik qilayotgan mashina akalar. Sizoningizda tarvuz bordi, tarvuz olib sotarsiz yoki press sotarsiz yoki boshqa narsa qilarsiz, bilmadim. Endi tirikchilik qilayotgan bolalar ko'raverasizlar. Narx qancha? Narx qancha? 35. Kelishamiz endi. Yil necha dedilar? 86. 86, narxi 35 million so'm. Motor moy yemayaptimi aka? Motor moy yeymi? Hozir yurish-turishdan ishi yo'q, ha? Umuman ish. Dokumentda ham muammo yo'q. Yo'q, muammo. Ana u haydab turib Toshkentga ketaman desa ham, Samarqandga ketaman desa ham farqi yo'q. Yashang. Yil necha dedingizmi? 86. 86. Voy. 85, 86, 75 gacha chiqarib tashladi, ha? Adashmasam. Shunday. Ha, hali bunga ham ancha bor ekan. Sizni qartadi aka. Qancha qildi tanish bilish qo'ni qo'shni? 30. Bermadingizmi? Yo'q. Ana sizga 30 millionga akalar qo'ni qo'shniga berilmagan. Yo'q, Ana gen desa gen, aform farqi yo'q, ha? Gapirsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Ayting nomer. 94. 94 185. 185 1675. 1675 telefon qilasizlar. Yili necha dedingiz? 55, 81. Narxi 55 deng. Narxi 55 bo'lsa kerakmi, ha? Xo'p, 85-yil akalar 53imiz bor. Bu ham o'sha gap sizga samospor variant. Amaki. Motor, korobka, ходовой, задний moz yaxshimi? Yo'q. Ishi yo'q, xudo xolasa. Olgan odam aformat qilmaydimi? Menimcha keyin bersalar kerak endi qani. Hozir yana bir so'rab o'tamiz bu. Samospor variant akalar, bu ham xudo xolasa. Aka, olgan odam rasxat qilmaydimi? Yo'q. Hamma narsasi yaxshi. Ram butunmi? Ha, bemalol ko'r. Latka qo'yilgan joylari Yo'q, yo'q. hech yer. Yo'q, ha? Hamma narsasi yaxshi, xudo xolasa. Hamma narsa. Qayerda mashina bu, amakijon? Zomin shahar. Zomin shahar. Ana sizga chilarni ko'rsatganlarga mana ishlari bilan. Narx qancha? 60. Voy, hozir 55 ta boshladingizku. Yilini 55 ga. Men 55 ga berib berardim uka boya. Bolam eng oxir narxi 60 bo'lsa beraman. Qancha qildi? Kim qildi? Necha pul qildi? 60 so'radimi? Ha, 55 so'radimi? 55 so'radi. Kim so'radi o'shani? Yanma yerda. Bitta so'radim aka. Aka. Yaxshi qilibdi-ku. Nima Shu bermadingiz? ber desam bermadi, kim biladi. Kim bermadi? O'g'lim. Qaysi o'g'lingiz? Next ko'rishga keldi. Az zo'r narx qilibdi-ku 55. O'ldi dedi. O narx lekin qilmaydi boshqa odam, bilmadim endi yana ham. To'g'ri. Ha, tim bol 85 yili. Ha, barakasini berarsan. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishar xudo xolasa. To'ppa to'g'ri. Ayting nomer. Nomer, telefon nomer ayting. Egzatki necha?
93'lük. Aha. 94 93 294 04 0402 aloqa qilib qo'yasizlar. 80-yil? 86-yil akalar Ural motor zelimiz bor. Bartavoydan so'raganlarga davom etamiz. Aka, motor, zadniy most, korobka, nima bu? Dashi bor. Yaxshi minib yuribmiz. Aha, ishi yo'q olasiz. Olayotgandan bari endi o'ziga moslab oladi. Endi kim olsa o'ziga moslab ko'raveradi. Yashang. Birovning mingan birovga ma'lum ma'qul tushmaydi. Yashang. Dokumentda muammo yo'qmi? Yo'q. Dokumentda muammo yo'q. Kuzov, ramalar, butun balonlar qanday? 4 tala balon yangi. Uyda olib qo'yganingiz yo'qmi? Yo'q, uyda. Agar olib qo'yganingiz bo'lsa, o'shani ham berib yuborasiz. Ana ichi Yaqinda yangi bo'lib ichida bonus qilib necha puldan oldingiz? 1 million 800 mingmidi? 1 million 800 mi 800 mi? Yo'q, 1 million 800. 1 million 800 mingdan. Ha. Ikkita oldik ham 1 million 800 mingdan 3 million 600 ming hajati bor ekanda. Ha, endi xalosini qo'ysa bo'ldi narxi ikkita. Ha. Oldi yaxshi. Endi ular zapaska yuraveradimi ko'ramizda aka. Hozir endi sal loy Olayotgan. Ha, endi aka. Yomg'irimizdalik bo'lib qoldi. Iloji yo'q. Ram butun dedingiz. Rama butun. Zadnimiz oz yo'q. Yashang. Xo'p, ana sizga. Buni nima qildingiz? O'zingiz bo'yadingizmi buni? Endi dehqon hali nima duradgor ustamiz Ha. degancha qilib oldik. Ana siptilaring buni? Ha. Nimadan o balonchikda siptilaring biz? Yo'q, nima kompressorda. Kompressorda. O'zimiz qo'limizdan kelgan. Shunday aka, hech kim mana bunaqa qilayotgan joyimiz yo'q. Misol uchun men qo'limdan kelmaydi bunaqa sipish. Shunchaki demoqchi bo'lganim. Bu ham bir fantaziyada. Ha, yo'q aka, endi aka Soyuz mashina ustiga 10 million xarajat qilsangiz ham, 100 million xarajat qilsangiz ham Nexia bo'lib qolmaydi-da. Ayb o'sha. Mendan bir yosh katta mashina. Necha pul qo'ysiz narxi? 60 million. 60 million. Yil necha dedingiz? 86. 86, 60 million. 86, 60 million so'm. Oh. Qayerdaki? Do'stlik. Jizzax Do'stlik sentrmi? Do'stlik sentrniki. Nima qildi? Qo'ni qo'shni tanish bilish, ko'chadaglar, bozordaglar nima so'radi? Mana bugun birinchi marta. Hali даже qo'shnim bilmaydi sotilishini. Abrich qo'shniga aytib kiritdi. Oqshom fikr kelib qoldi, Voy. oldinda haydadik. Qarang aka, zo'r gap. Bir gap akalarim. Sizlar ham ko'rayotgan bo'lsalaring, eng zo'ri qo'ni qo'shni mahalla tanish bilish. Shunday. Bozor kerak emas. Bozorda mana xuliyot olayotgan odam yo'q tayinli. Yana ham ko'ring endi. Endi bilaman, otang bozor, onang bozor deydi. Baribir qo'ni qo'shnidan qolmasin. Eg'ini ko'raylik. Shunday. Nomer ayting, telefon qilishadi bo'lsa. 97lik 223 87 13. Yashang. Gen desa gen oformini beramiz. O'ylab ko'ramiz. Olayotgan odamga kayfiyatiga lisiga bog'liq. Ana narxga 45 ga nima deysiz? Bilaman, yo'q. Hech qachon bittada ko'nmagan hech kim aka. Chamasini ursangiz bittada ko'nmagan, bitta yodib ko'radi biznikilar. Telefon qilasizlar, o'zing gaplashasizlar. Tamom. Ishi yo'qmi olsa buni ham? 86-yil 53imiz bor. Bu ham o'sha gap samasval varianti. 53lar bugun faqat samasvaldan ko'rdim, menimcha Bartavoydan ko'rmadim. Balonlari yangi mana. Ko'raverasizlar, behijolat. Ana sizga. Katta aka, motor, ram, hamma narsa zo'r. Yashang. Balonlar ham yaxshi ekan hali ancha. Bismillah. Xo'p, qo'ying, bitta o'chaman, qo'ying. Xo'sh, ichlarini ko'rsatamiz. Mana sizga. Lekin mana shu qarabish, nari beriga olsangiz bilmadim, mazza qilsangiz kerak, uyni gaz berarmikan narxga so'rab ko'ramiz. Aka narxi 90 million. 90 million. Yarim narxini ham aytamanmi? Kelsa bo'ladimi? Bo'ladi. Aha, nima qildi tanish bilishlar. O'tgan bozor 70 yildan qaytdi. O'tgan bozor 70. Naqmidi puli? Nima bermadingiz? Shamaga bormadi. Shamaga bordi. Endi baribir amakijon, sizga aql o'rgatish emas maqsad. Shunchaki ana ko'chani uyni narxi bilan bozor narxi birga to'g'ri kelmaydi har doim. Bilaman, endi siz ham 90 degan bilan 90 ga beraman, oyog'iga tirib turgan joyingiz yo'q. 70 qilishdi yo'q. Qarang, mobodogada qanchadir pulga kelishib turib, 50 million pulni berib, amakijon yoki akajon qolganini bir 3 oyda qilib beraman desa, bo'ladimi, imkon bormi? Naqdga bor. Ha, faqat naqdga. Ana Luboy akam hech qilib beriladi. Adres qayerda? Jizzax shahar. Jizzax shaharda adres. 70 millionga berilmagan akalar. Yana ham ko'ring, lekin mashina sastini zo'r. Nomeringiz? 91 595 595 1400. 1400. Akaga qo'shib qo'yasizlar. 88. 53imiz bor. Bitta 53 bor ekan, Bartavoyi mana sizga topdik xudo olsa. 88-yil. Orqa taraf kartochka bilan, oldi ham kartochka bilan balonlar yaxshi holatda. Aka, hammasi bir xil balon? Yo'q, orqa zilski bor. Orqa zildi baloni. Yashang, ishi yo'qmi xudo olsa? Yo'q, ishi yo'q. Rambuton. Rambuton. Qayerdaki? Ravot. Qahramon. Yo'qda. Qahramon. Voy, qalay aka, Ravotli akalar bilan tanish bilishlik bormi? Chunki Ravotli akalar yo'q, o'sha prestash ekan, faqat bayda bilamiz-da, hamma bilasiz, o'zingiz ham. Yashang, xarajat yo'q xudo olsa. Pulni bersa Jizzax sizga Samarqand, Amerikaga yuboramiz. Yashang. Ana sizga.
Xo'sh, nimasini ko'ramiz buni? Menimcha hamma narsasi yaxshi turibdi akalar. Tagini so'raganlarga mana bitta tag. Salonnimi? Mana saloni. Hozir akaman bir karraga menimcha shu 80 dan yuqorisini aytib ko'rsa kerak. Aka narxi 70 million so'rayapti. mana sizga 70 million kelishamiz endi ham. Tushundim. Aha, nima qildi? Tanish bilish, ko'cha, bozor, kimni ish pul qildi buyurmadingiz. Qarang. Uka realni shuncha qildi, qo'shsin beraman. Aka olmish bo'lsa beramiz. Taqilgan olmish bo'lsa beringlar. Samasol og'diradi aka. Ah, samasolnimi? Ha, men Bartovoyda o'tdim, bu yerdan biri. Yo'q, Samasol ekan, akalar mana. 60 million. Bo'lsa gaplashamiz, qarang aka. Yetmasa nima qilamiz pulini? Yetmas variant kim kelishi? Bo'laveradi unisi ham. Barterga yo'q. Yo'q. Ya'ni dokumentdan pen qiziq emas. Luboy dokument beriladi. Ana umrning oxirigacha nima so'rasa beraveramiz. Ya'ni qiziq bo'lsa aka nomerini qo'llaman, aka olib qo'yib qo'yasizlar. Nomeringiz? 88. Aha, 88. 327. 327 82 88. 82 88 aka olib qo'yib qo'yasizlar. Naq beraman debdimi? Naq beraman debdi. Beraman deyapti. Nima bermadingiz? 90 dedingizmi endi? 90-chi. Uvaz so'raganlarga 90-yil akalar uvazimiz bor. Mana sizga. Aka yurish turish xarajati yo'q. Yurish turish xarajati yo'q mana bu yerda. Navbatchilar chiq qo'ydi aka. Mana sizga. Mazami? Moshin bozori so'raganlarga bugun chota moshinlar siyra akalar. Va bugun moshin bozorida sal odamimiz kamayib qopti lekin. Ana sizga. Qayerda moshina bu aka? Jizzax shahar Qahramon mahallasi. Qahramonli akalarim bormisizlar? Voy, mendan yemchi bozor, mol bozor tarafdagi yemchi akalarim so'radi, "Ukajon, arzondan bo'lsa qo'y 90-yil." Bundan yoshi menimcha eng yosh shu bo'lsa kerak. Yo, bundan ham yoshlar bormi? 90. Shu yoshi. 2008 bor endi ular anaqa qanaqada? Aka ular yangi Lipskada, Ha. 5 talik korobka. Ular ham bir 50 million olmish million turibdi ular. Shunday. Qancha narxi? 27 millionga bermadim dedingizmi? 27 ga qo'shsa beramiz aka. Korobka motor 1 oy bo'ldi qilinganiga. Ishga tayyor. Bitta baloni yangi, loy to'lib. Yashang. Keyin desa keyin aforma qiziq emas. Aka, xohlagan anavsiga o'ynaymiz. Ana ziriksa kelib turib, "Ya aka, gemas aforma qo'lamiz, aforma kim beraverasiz?" Beraveramiz. Yashang zo'r. Akalar o'sha gap, ko'ringlar, moshin lekin 90-yil, undan kam emas, yili ham zo'r, sosteni ham zo'r. Haydab ko'rasiz. Haydab ko'rasiz, yana gaplashaverasiz. Oldida, orqada ham hamma narsa ishlaydi, telefon qilaverasizlar. Nomeringiz? 99 557 557 9700. 9700. Akaga olib qo'yib qo'yasizlar. Bugungi videoni tugatamiz. Salomat bo'linglar. O'zingiz ehtiyot qilinglar. Savol javobim bo'lsa akaga telefon qilasizlar. Yetmagan joyga ozroqni kutalasizmi? 1 oygacha. 1 oygacha nasiyasi bor. Tamom. 12. 2012. Kraska. Kraska yo'q. O'ziniki. Ya sepilgan. Amakijon. Mana qarang. Oqqan jo'jasi bu. Mana yerda bor, mana. Ha, bo'ldi. O'shasini ayting, amakijonim. Xo'sh, shu yerda kraska. Hyundai Porter. Xarajati yo'q. Yurish turish zo'r. Bular qaranglar, qo'shbo'ron bo'ladi orqasi. 270. Ana sizga. 270 mingmi? 270 ming probegida akalar. Mashina xarajati yo'q, olasiz, nasib bo'lsa minaman deganlar uchun ana sizga mashinamiz. Qanaqadir ishlab chiqarishingiz bordir yoki nimangizdir olib borib sotishingiz kerakdir yoki do'koncha qilib qo'ymoqchisiz yoki press nima tirishingiz bo'lsa bilasizlar, endi bu yuk ortar mashin. Akajon, qarang. Bularda ana ABS bordi, adashmasam. Hamma narsa joyida. 279 ming kompressor. Turbo kompressor qaranglar, voy. Motor ochilmagan 133 talik. Abagreiflari ham bor ekan. Motor ochilmagan 133 talik. Neonline antiradorlar beriladi. Kishiga spalni bor, mana spalni bor. Orqasidan, oldida ham, orqada ham. Oldida 3 kishiga ruxsat bor. Orqada spalni bor. Ana sizga. Endi qarang. Ana va sherik bo'lib minaman siz ham bo'yatganda amakim behij bo'ladi. Bittalar ham bu tarafda o'tasizlar, bittalar bu tarafda. Endi amallingizlar, tirikchilik qilaman degan odam maishatga chiqmaydi, tirikchilik qilaman deb chiqadi. Xo'p, amakijon qarang, bunda konditsioner bor. ABS bor. Yurish turishdan shi yo'q. 279 ming probegligini aytdik, 280 ming ham deylik, yana telefon qilib o'zingizga kelisizlar. Nomer, narx qancha amakijon? Narxi 16 ming dollarda. Oh. So'mda qancha bo'lardi shunda? Kelishib 16 ming dollar kami bor kelishgan joy bor. Qancha so'radi amaki, tanish bilish ko'cha? Bozor qancha qildi? 15400. 600 shu bermadingizmi? Ha? 600 dollar shu bermadingizmi? 17. 192 million qilibdi. Siz chamiz 200 million menimcha. Zo'r-ku. Nima bermadingiz? Ha? Nima bermadingiz?
Amakijon shuncha narsa 200 million pul beraman degan bermagansiz. Qayerda mashina? Yangi mos. Sirdaryo. Sirdaryo yangi Moskva. Nima bo'ldi kecha Guliston? Ha? Gulistonga chiqdingizmi? Yo'q, Guliston chiqqan. Tramvay Jizzaxga. Ha, Jizzax bari sal qimmatroq yuradi-da. O'zimizga keldik, tushgan. Ha, bo'ldi. Akalar qiziqqanlar telefon gaplashaverasizlar. Bari o'tib ketgan joy bo'ladi. Amakim aytib yuboradilar, telefon qilasizlar. Nomeringiz? 97lik. 97 905 44 75. 905 44 75. 44 75. Akaga aloqa qilib ko'rasizlar.